Salom kanalimizning hurmatli tomoshabinlari. Bu galgi roligimizda o'zbeklar orasida o'z sohasining birinchilari bo'lgan shaxslar haqida aytib o'tamiz. Xudoybergan Devonov o'zbek kinosining asoschisi bo'lgan bu inson O'zbekistondagi birinchi kino operator va fotograf sifatida tilga olinadi. Xorazmda tug'ilib katta bo'lgan Xudoybergan Devonov Rossiyaning bir necha shaharlaridan teleskop, gramofon, foto va kino asboblar olib kelib, O'zbekistonda ilk fotolaboratoriya tashkil etgan. Oqilxon Sharofiddinov ushbu pedagog o'zbek tilidagi birinchi alifbe darsligi muallifi bo'lib, ilk darslikni 1938-yilda tuzgan. Keyinchalik, ya'ni 1968-yilda ushbu alifbega o'zgartirishlar kiritib, qayta tuzib chiqilgan. Hozirda Toshkent shahridagi 129-maktabga Oqilxon Sharofiddinov nomi berilgan. Tursunoy Saidazimova birinchi o'zbek aktrisa sifatida tarixda qolgan ushbu san'atkor 1911-yilda Toshkentda tug'ilgan bo'lib, 14 yoshida havaskorlar truppasiga qo'shilgan. 1927-yildan esa o'zbek drama truppasida aktrisa sifatida ish boshlagan. 1928-yilda u o'z eri tomonidan olomon oldida vahshiylarcha o'ldirilgan. Sobir Rahimov birinchi o'zbek generali sifatida tarixda qolgan bu inson, 2-chi jahon urushida ko'rsatgan jasoratlari uchun Sovet Ittifoqi qahramoni ordeni bilan taqdirlangan. Ushbu o'zbek generali 2-chi jahon urushining so'ngida, ya'ni 1945-yil mart oyida boshdan olgan og'ir jarohat sabab olamdan o'tgan. Fitrat taxallusi bilan tanilgan yozuvchi va jamoat arbobi Abdurov Abdurahim o'g'li 1926-yilda professorlik unvonini olib, tarixda birinchi o'zbek professori sifatida nom qoldirgan. Shuningdek, u birinchi o'zbek tragediyasi Abul Fayzxonning muallifi ham hisoblanadi. Georgiy Azamov ko'pchiligimiz birinchi xalqaro o'zbek grossmeysteri deganda Rustam Qosimjonovni bilamiz. Lekin bungacha o'zbek shaxmatchilari orasida bu nomga birinchi bo'lib Georgiy Azamov sazovor bo'lgan. U 1984-yil 30 yoshida birinchi o'zbek xalqaro grossmeysteriga aylangan. Bugungi kunda O'zbekistonda ushbu shaxmatchi xotirasiga bag'ishlab musobaqalar o'tkazib turiladi. Rufat Rizqiyev ushbu afsonaviy sportchi o'zbek bokschilari orasida birinchi jahon chempioni sifatida tarixga muhrlangan. U jahon chempionligini 1974-yilda Kubada bo'lib o'tgan musobaqada qo'lga kiritgan. 1976-yilda esa Olimpiada kumush medali sovrindori bo'lgan. Hozirgi kunda ushbu bokschi 71 yoshdan oshgan. Solijon Sharipov 1998-yil yanvar oyida ilk bor koinotga chiqqan ushbu kosmonavt kosmosga chiqqan birinchi o'zbek fazogiriga aylangan. U Qirg'izistonning O'zgan shahrida o'zbek oilasida dunyoga kelgan. Ushbu kosmonavt hozirgacha 2 marta ochiq koinotga chiqqan. Ushbu fazogir O'zbekiston Respublikasining buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang.